Assalomu alaykum, Avtocentr подписчик lari. Yana 2021 yilda ishlab chiqarilgan Damas mashinamizni sizlarga yana arzon narxda qo'yib beramiz. Mashinamizni краска lari родной, signalizatsiyalar установка bo'lgan, 4 dona yumshoq balonlar ham bor mashinamizda. Yine ko'rishingiz mumkin, ichki salon, linoleum, полик, чехол, hamma narsasi bor. Mashina 114 ming o'zini halol yurgani, magnitofonlargacha yana bor, kolonka, потолок, обшивка, hamma narsasi tayyor mashinamizda. Mashinamiz poldan tutib потолок gacha полный шумоизоляция bo'lgan. Yana metan установка lar ham qo'yilgan mashinamizga. Motori, коробка si, задний мост, ходовой, hamma narsasi setting chiqildab ishlab turibdi. Bu mashinani sizlarga 65 million so'm bo'lsa, naqd pul asosida beramiz. Ikkilamchi kredit olaman deb yurganlar bo'lsa, 2 million so'm bilan bir pasport olib kelasizlar, mashin hamma xarajat ichida odlaringiz o'tib ketadi. Manzil Xonqa yo'lida 9 oxiri Avtocentr salon.